Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar bilan Andijon bozoridamiz. Jentramiz 2021-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza, 65 ming yurgan. Salon holatlari mana polilardan zo'rdan qo'yib, mana эпишка сиденья lar, mana avishkalari. Elegant Plus uka. Elegant Plus, mana 64 пробег larini. 65 ming yurgan. Uka, monitor. Tesla monitorlar qo'yildi, mana torpeda avishka holatlari shilinib netgan joylari yo'q, obunachilar. Mana orqa qismlari, orqa qismlariga ham чехол larni zo'rdan taqib, bemalol konditsionerni yoqib olib yursanglar bo'laveradi, obunachilar. Yoqilg'isi qanaqa? Yoqilg'isi ikkovi ham bor. Metan gazdan. Obunachilar, mana diskasi ham yangi holatda turibdi. Obuna bo'lib, layk bosib qo'yasizlar, 100 mingta bo'lishi. 5 ming puli borga nasiya savdo, 1 so'm qo'shib bermaydi uka. 5 ming dollar beradi. Naqd kelishamiz. Qolganini 1 yilda beradi uka. Nechi pul deyasizlar o'zini? 53 ming kami bor uka. Puliga yarasha turibdi, obunachilar. Mana jentramiz. Telefon nomeringizni aytib qo'yasiz endi. 50 50 012 012 99 01. Telegram, WhatsApp. Hamma yo'q bor, Rossiyadan ham aloqaga chiqib ko'rsin. Bo'ldi. Qaysi kanalida jiyan? Mehr Avto degan kanal, obuna bo'lib qo'yasizlar mana. Obunachilar.